Assalomu alaykum. Bugun oshxonamizda talablariga binoan cheburek tayyorlaymiz. Bunga kerakli masalliqlar: birinchi xamiriga 500 ml suv, 1 osh qoshiq tuz, 50 gram sariyog' yoki slivchni margarin, 1 tuxum sarig'i, 2 osh qoshiq uksus, qattiq xamir bo'lguncha un. Natinkasiga 350 gram qiyma, 350 gram piyoz, 150 ml sut, tabga qarab tuz, ziravorlar kerak bo'ladi. Birinchi bob natinkasini tayyorlashdan boshlaymiz. Idishga 350 gram qiyma, 350 gram mesorubkadan chiqarilgan piyozni solib, ustidan tabga qarab tuz qo'shiladi. Keyin zira, kashnichuru, murch, hamma o'zining xohishiga qarab preparavali qo'shsa bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib, ustidan 150 ml sut qo'shiladi. Yana aralashtirib qarash kerak, agar quyuq bo'lib qolgan bo'lsa, qo'shimcha yana suv qo'shish kerak. Men hozir yana qo'shimcha 1 stakan suv qo'shdim, chunki sutni aralashtirganimdan keyin quyuqroq bo'lib qoldi. Suv qo'shilgandan keyin yana tuzini ko'rish kerak, agar past bo'lib qolgan bo'lsa, yana tuz qo'shib yuboriladi. Qiymani ko'rinishi mana bunaqa suvliroq bo'lishi kerak. Endi ustini yopib, xolodilnikka qo'yib, xamir tayyorlashni boshlaymiz. Xamirga 500 ml suvga 1 osh qoshiq tuz, 1 tuxum sarig'ini solib, yaxshilab aralashtiramiz. Endi bu aralashmani xamir qoriladigan idishga solib, 50 gram sariyog'ni mikrovalnovkada yoki tovada eritib olinadi. U ham qo'shiladi. 2 osh qoshiq uksus solinadi. Yaxshilab aralashtiriladi. Mando uksus 5%li 2 osh qoshiq qo'shdim. Agar sizlarda kattaroq protsent bo'lsa, oldin suv aralashtirib, keyin qo'shsangiz bo'ladi. Keyin uni ozginadan solib xamir qilinadi. Xamir qo'lga yopishmaydigan qattiq bo'lishi kerak. Agar yumshoq bo'lib qolsa, qiyma bilan qovurilayotganda yorilib ketadi. Xamir shuning uchun qattiq bo'lishi kerak. Xamir qilib bo'lgandan keyin uni ko'proq mushlash kerak. Xamirni yaxshilab pishitish kerak. O'zi yaxshi o'xshagan cheburek, ustidagi xamiri ozgina qirsillaganroq, ichidagi natinkasi sochni bo'lishi kerak. Shuning uchun xamirni yumshoq qilib qo'yish kerak emas, qattiqroq bo'lishi kerak. Endi strich salofanga o'raladi. Xona haroratida sutini yopib, 1 soatcha tindiriladi. Mana 1 soat o'tdi. Endi xamirdan kichkina zuvalachalar qilinadi. Cheburek razmerini hamma har xil qilishadi. Bir xilla katta, bir xilla kichkina. O'shanga qarab zuvalachalar tayyorlab olinadi. Men o'rtacha razmerda qilyapman. Endi xamirni yupqaroq qilib yoyiladi. Jayam yupqa bo'lib ketish kerak emas, yirtilishi mumkin. Qalin ham bo'lib qolish kerak emas. Mana tegidagi chizuvlar sal ko'rinmoqda. Shunaqa yupqalikda bo'lishi kerak. Keyin bir osh qoshiq qiymani solib, bir tekisda tekislab chiqiladi. Qalin bo'lib qolish kerak emas, chunki xamir ichida 10 soat pishish kerak. Ikkinchi tomoni yopiladi, chetlarini yaxshilab yopishtirish kerak. Chetlari kesib olinadi, maxsus zigzagli pichoqda yoki vilka bilan chizuvlar qilib chiqsa ham bo'ladi. Bularni tugishdan oldin yog'ni qizdirishga qo'yib qo'yish kerak, chunki bitta tugib, bitta yog'ga solish kerak. O'shanda xamir bo'kib qolmaydi, chunki qiymani sochni qilib tayyorlangan. Solinadigan yog' ham ko'proq bo'lishi kerak, bemalol ustida suzib yurish kerak. Mana kesib bo'ldi, qovurishga tayyor. Endi solishdan oldin yog'ni tekshirib olish kerak, yaxshi qizigan bo'lsa, keyin solinadi. Men bitta o'zim pishirayotgan bo'lganim uchun bitta tugib, bitta yog'ga solaman, u pishguncha ikkinchisini tugib olaman, shunaqa qilib hammasini bitta-bittadan pishirib chiqaman. Pishirayotganda olov o'rtadan sal balaroq bo'lishi kerak. Shunaqa qilib hammasi pishirib olinadi, xohishga ko'ra soslar bilan dasturxonga tortiladi. Hammaga yoqimli ishtaha, yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.